ular shundoqligicha tilxatsizdan berishadi. Chunki ular menga ishonishadi. Jonim, men ham ishonaman. Lekin pul bor joyda shayton bor. Tilxat kerak. O'zim bir chorasini topaman. O'zingga qara. Uf. Men o'ylaganimdan ham pishiq usta yo'l ekan. Azamat, adashding. Nega bunga uylanding? Sefini quchoqlab yuribdi. Mohira To'rayevna shuncha pul berib ham tilxat so'ramagan. Alo, men boya uzuk zakaz qilgandim, esingizdami? Shu uzukni alohida qutiga solib, gul bilan restoranga yetkazib bera olasizmi? Xo'p, bo'lmasa men sal turib, sizlarga lokatsiya yuborma, xo'p? Shirin, qalaysan? Bugun birga ujin qilaylik. Seni bir ham sog'indim. Bo'ldi jonim, o'zim aytaman. Kechki payt restoranni ko'rishamiz. Senga lokatsiya yuboraman. Hay. Ana bo'lmasam, bir hammasini ichini yondiray. Bunaqasi hali bo'lmagan. Yaxshi ishlab keldingizmi? Yaxshi, rahmat. Faqat rosa charchadim. To'rtta qurilishga bordim o'zi ham. Qurilishga borgan odam oyoq kiyimi kir, chang bo'ladi. Sizniki bo'lsa top-toza turibdi-yu. Artib oldim. Bilasan, akkuratni bo'laman. Qorningiz ochmi, ovqatsiz yeymi? Yo'q. Bir pas turib yurma. Sizni ko'rgan odam xuddi bir o'rtoqlari bilan restoranda o'tirib kelgandi bo'ylaydi. Qanaqa restoran? Ishlab kelyapman-ku. To'yga boramizmi, nima qilamiz? Aytdim, qo'ydim de. Xos kiyinib chiqaman. Hamma narsani biladi-ya. Aldab bo'lmaydi. Yo'q, yo'q, yo'g'imga kamera o'rnatganmikini? Qayerdan bilyapti? Bu bilan yashab, rost gapirishni o'rganaman shekilli. To'g'rirog'i majbur bo'laman. Buncha qop ketdi. Biram baxtliman, aytishga so'z topolmayapman. Jaba meni shunaqa yaxshi ko'radi. Avvalgi erimdan ko'rmaganimni bundan ko'ryapman. Bir soatam mensiz yasholmaydi. Bolalaring indamadimi? O'g'lim ozgina janjal qilishni boshlaganda, Jaba gaplashib joyiga tushib qo'ydi. Yaxshi, baxtli bo'lsang bo'ldi. Tinmay sovg'alar beradi. Yana ko'nglimga qaraydi. Men endi ayolning baxtini tushunyapman. Ha, Instagramingni ko'rib turibman. Buni sizga berib yuborishdi. Voy! Voy, nima bu? Kimdan? Bilmayman, kimligini aytmadi. Voy. Mayli, boraveray. Voy, ochib ko'ramiz. Voy. Javadan, aytdim-ku, menga rosa sovg'alar berishni yaxshi ko'radi. Buncha chiroyli. Rosa ham havasim keldi. Hozir buni videoga olamiz. Zora. Assalomu alaykum, joyniklarim.
Menga kutilmagan insondan sovg'a keldi. Buni birga ochamiz. Tada! Buni kim yuborgan deb o'ylaysiz? Albatta, yozib qoldiring. Menga qara, ering shunaqa boyvachcha bo'lami? Ha, boyvachcha. Otasi katta odam bo'lgan. Dadasini erkasi. Ha. Senga tinmay sovg'a jo'natish uchun xazinasi bo'lishi kerak edi. Men ham hayronman. Lekin doim brilliantlar sovg'a qiladi. Ha. Menga nima qayerdan oladi? Muhimi men mazza qilib yashayapman. Yaxshi. Ha, tinchlikmi? Namchi qolib ketdingiz. Bo'p qoldim mana. Sadiya aka, to'yxonaga kirib borsak, savlatingizni ko'rib, ministr kelyapti deb o'ylashmasa bo'ldi. Ha, yaxshi-ku. Namuncha bo'yon oldingiz? Menga yoqyapti. Mayli, o'zingizga yoqsa bo'ldi. Negadir shu oxirgi paytlar ko'p bo'yangim kelyapti. Endi kelinligi yarashadi. Dadamga bo'lsa yoqmasdi-da. Qizim, o'zingga e'tiborni jalb qilma derdilar. Endi shu biznesda shunaqa pardoz qilib yurish kerak edi. To'g'ri aytasiz. Sadiya aka, bugun makiyajim o'zim qildim. Lekin ertadan salonga chiqmoqchiman. Lekinchi, o'zingiz qilganingiz yaxshi turibdi-ku. Salonga chiqishning nima keragi bor? Nima qilasiz pul sarflab? Sadiya aka, xalq oldiga chiroyli bo'lib chiqishim kerak. Bizga shuning uchun pul to'lashadi. Fonogrammada aytgan qo'shiqlarimiz uchun emas. Ko'rinishimiz va mashhurligimiz uchun. Agar pulni ayab, kimlarni olmasam, makiyaj qilmasam, reytingim tushib ketadi. Shuning uchun qimmat kiyimlardan va makiyajlardan pul ayash kerak emas, hayotim. O'zi shunda ham hamma xarajatlarni yig'ishtirib tashlaganman. Bu shou biznesi yozilmagan qoidalari. Mayli, ketdik bo'lmasam. Shirin ekan, cheesecake. Salom qizlar, yaxshi o'tirsizlarmi? Yaxshi, rahmat. Tinchmisiz? Yaxshimisiz? Rahmat jonim, shunaqa menga yoqadigan sovg'alardan yuboribsiz. Yoqdimi? Albatta, yoqdi. Yoqqan bo'lsa xursandman, hayotim. Monika, men bora qolay. Mayli, o'tiraveringiz. O'zingizlar bemalol gaplashaveringlar. Ajoyib to'ldingiz-ku, odamman. Xo'p, mayli. Yaxshi o'tirdi. Ko'rishguncha. Xo'p, xo'p. Hech, tinch o'tirmaysan-a? Tinch o'tirsam, zerikaman. Buni hozir qo'limga taqasan-da, men buni videoga olaman. Xo'p? Oppa. Xalashli ichgan borish kerak. Qani berchi? Siz mana buni qo'limga taqib qo'ying, bo'ling. Opa, bu ikkalasiga nima bo'lyapti? Gaplashmasdan bir-biriga yuzini teskari qilib o'tiribdi. Bir-biri bilan urushib qolishgan. Hayt, yoshlar. To'g'ri. Nima ko'rishadi? Ha, ajdarho pul bermaganda? Shunga. Shunga kuyov to'ra xabari yo'q bo'lgan o'zicha. Voy. Endi qochib ketadimi? Ey, jim. Ketsa ketar. Bitta Alfonsdan qutulamiz. Gapirmang. Opa, qanaqa zamonga qoldiga? Er xotinidan arazlab yuzini burib o'tirsa-ya. Gapirma. Ey, bo'ldi, ishimiz qilaylik. Xo'p, xo'p. Dadasi, menimcha bu bola qizimizni puliga uylangan-ov. Nimaga unata deyapsan? To'yni ertasi kuni yo xizmatga chiqyapti qizim bechora. Nima qilsin, ha? Endi ishi bo'lgandan keyin chiqadi-da.
yonidagi admin bollarini ham ishdan bo'shatib yuboribdi. Shu ishi bekor qilishibdi. Yaxshi bollar edi. O'zim ishga olaman ularni. Aytgin, o'zim yonimga kelishsin. Xo'p, dadasi. Lekin tayyor proyektimiz oldi-yu ketdi. Biz sevinchga qancha pul tikkandik. Bolaga proyekt sifatida tarash kerak emas. Axir u farzandimiz. Bo'ldi, tamom. O'z hayotini o'zi qursin. Ha, endi odamga alam qilarkanda. Men boshidan bilganman. Bu yigit bunga pul uchun uylanganmi? Voy, men rostdan sevib qopti deb o'ylabman. Pul bor joyda sevgi bo'lmaydi, onasi. Rahmat, Joni. Buncha chiroyli. Azimasiyam. Shunaqa zo'rsiz. Kunlik sovg'a deb qabul qilasan. Juda ham qimmat bo'lsa kerak, ya? Yo'q, e. Biz uchun azimagan pul. Rahmat. Azimaydi. Ko'rdinglarmi? Qanaqa baxtliman. Har bir ayolga shunaqa baxt nasib qilsa. Bo'ldi, yetadi. Ana endi ketdik. Hali ko'chada ham syomka qilishimiz kerak. Stol pul to'langanmi? Yo'q, to'lavoring, hayotim. Pul menda pul yo'q, hozirlashni. Voy, to'g'ri. Ulab yuring deyman har doim. Sharmanda qilasiz. Kim yegan bo'lsa o'sha to'laydi-da. O'ziga to'latmadingizmi? Mana, to'lab keling. Qaytimi kerak emas, olib o'tirmay tag'in. Ketishdi. Ko'zim oldida o'g'irlab ketishdi yerim ba. Voy, nima bo'ldi, tinchlikmi? Azamat top qochib ketishdi. Voy, opa, o'zlari ketgan. Kim qayerga ketardi? Kim o'g'irlaydi? Qarzim bor deya tudi, o'shalar olib ketgan. Telefonim olib ket. Ha, hozir. Telefonim olib ketdiz. Voy. Mana telefoningiz. Hozir milisa chaqiraman. Yo'q, chaqirma. Oldin kimligini bilaylik. Oh. Peshanamga endi yer bitganda. Shuni ham ko'p ko'rishda. Voy. Mayli, siqilmang, opa. Topiladilar, kelib qoladilar. Ko'p ketdi odam, o'zidan o'zi yo'qolib qolmaydi-ku. Ikkinamida yo'qoladigan, opa. Bizni ko'ra olmaydiganlar juda ham ko'p. Mayli, siqilmang, yuring, ichkariga kiraylik. Topiladi, bo'ldi. Yuring, yuring, suv beraman, keling. Oh. Opalar, sizlar kimsizlar o'zi? Kimga o'xshayapmiz? Sening xaridorlaringmiz. Meni qayoqqa olib ketyapsizlar o'zi? Sevganingni oldiga, yigit. Aytsalaring, o'zim borardim. Pulini to'lasa bo'ldi-da. Avval biznikini to'lasin. Keyin sen so'raysan. Ish qilib chiroyli ayolmi? Kimligini aytdi. Borganda ko'rasan. Jim ket. Mayli, qayoqqa desalar ketaveraman. O'zi aslida men ayollar bilan yaxshi til topishaman. Ayollar meni yaxshi ko'radi. Men ayollarni yaxshi ko'raman. Ha, ko'rin turibdi. Endi xotinim rasa qidiradi-da. Battar bo'lsin-a, nima dedinglar? Obashkalar. Xotining dada qoldi, bratishka, dog'da. Iloji bo'lsa, shu bir haftaga dachagami, u bu joyga olib chiqib qo'yinglar. Bir mazza qilib dam olib kelay.
Rosa charchaganman. To'g'risi, asablarim chidamayapti. Hoy. Qani, ko'ramiz. Seni sponsoring qanaqa joy tayinlabdi? Qoyil lekin. Ayollar bandasi borligini bilmagan ekanman. Sizlarga vashi gap yo'q, opashkalar. Zakaz olasizlarmi? Olamiz. Britishka, ko'rmayapsanmi? Biz o'tirib chiqqan ayollarmiz. Soqqasini bersang, lubo ishni qilamiz. Voy. Nima dedinglar, qizlar? Java, kontentlarimizni ko'paytirmasak bo'lmaydi. Qiziqarli piarlar qilib, tomoshabinlarni ushlab turishimiz kerak. Bo'lmasa ham trenddan tushib qolamiz. To'g'ri aytasan. Bo'lmasa axlatdan tushib qolamiz. Assalomu alaykum, yaxshi o'tiribsizlar. Alaykum assalom, yaxshimisan? Voy. Nima bu ahvol? Bu yoqqa o't? Qayoqqa olib kirib qo'yding buni, Joni? Ustachilik qilyapti-yu. Shogirdligiga berganman. Mashina tuzatadi. Voy dod, nimaga hamma yog'i qop-qora o'g'lim? Bugun moy qo'ydik o'shanga. Oya, men sizga pul olib keldim. Bu pulni men boshimga uramanmi? Bunchaki. Oya, shu pulni topish uchun men kun bo'yi ishladim. Odamlarning onasi o'g'li pul olib kelsa duo qilar ekan. Siz bo'lsa maqtab ab qo'ymadingiz. Men shu pulni topish uchun qancha ishladim? Kim aytdi senga bu gaplarni? Usta aytdi. O'g'lim, otan duosi ham o'tadi. Bu pulni men oldim. Topmi? Iloh omi. Topgan tutganiga baraka bersin. Hamisha mana shunaqa bizni qaraganda ham boqib yurgan. Onangga ham insof bersin. Omin Alloh aytsin. Boraqo. Nima qilganing bu? Kallang joydami seni? Bolaga bunaqa demaydi. Duo qilsang nima qildi? Yolg'ondan bo'lsa ham. Senga bir umr narsa olib kelmay qo'yadi endi bu. Olib kelmasa olib kelmasin. Qargan endi xor bo'lasan hali, o'tirishing bo'lsa. Har doim ham shunaqa yosh chiroyli bo'lib yurmaysiz. Bo'ldi, qo'y shu gaplarni, men butik ochmoqchiman. Voh. Da. O'zi bitta biz xonudik, butik ochmagan. Endi xalta ko'tarib, kiletka sumkalarda yuramizmi? Turkiyalarda lali ma lali? Kerak bo'lsa qilasan. Da, lekin yaxshi fikr. Uni kim olib ketgan bo'lishi mumkin? Dushmanlarimmi? Ertaga pulimizni bermadi deb o'ldirib ketishsa-ya, nima qilaman? Alo, shoh. Bola bey. Seni ko'chadagi bolalar bilan tanishlaring bor-da? Ha, bo'ladi. Tinchlikmi? Pochchini olib ketib qolishdi. Kimmi qo'li bu? Shuni topishimiz kerak. Nuqul pul berishimiz kerak edi yatuvda. Qaysi mafiyaga aralashgan bu? Ismi Azamat, bilasan. Shu ma'lum shunda, pochcham yo'qolib qoldilarmi? Ha. To'g'risi ko'zim oldida o'g'irlab ketishdi. Voy opa, hozirgi zamonda ertang qiz-ku, ehtiyot bo'lmaysizmi? Kulmagin. Menga topib bergin pulingni beraman. Mayli opa, surishtirib ko'ray, sizga javobini aytaman. Kutaman. Xo'p, xo'p. Ay, yurlaring qani?
Nimalarlar yasanlar? Nima villa ko'rmagan sanlarmi? Voy. Lekin sizlar bilan kelganimga afsuslanmayapman. Shunaqa surpriz bor senga hali. Masa qilasan. Oho. Tomosha qilib oldingmi? Narigi xonaga kirib turgin sen. Surprizi zo'ri bor. Bo'ldi. Qani ketdi qizlar. Apag'ay. Apag'ayim. Kel senga sovg'am bilan keldik, kel. Ay. Ha, qalaysan? Mana, va'daga vafo qilib olib keldim sevgilingni. Men senga aytgandimmi javob beraman gapimga deb? Olib keldim. Onsan bo'lmadi lekin. Ish qilib, oramizdan birov xitlab yozvormagan bo'lsa bo'ldi. Men yana u yoqlarga ketish niyatim yo'q. Namcha qo'rqasan? U yerda xavotir olma, hammasi joyida. Azamatiga yozadigan bolaga o'xshamaydi. Qani, o'g'ay? Kelishgan summani berendi. Biz ishni bitirdik. Ma. Qo'yil, lekin dugona jonlar. Qo'lingizdan kelmaydigan ish yo'g'i. Uddal olmasanglar kerak deb o'ylagandim. Qara. Biz uddal olmaydigan ishda o'zi yo'q. Soqqa bo'lsa bo'ldi bizga. Baribir qo'rqib ketyapman-da. Jim bo'lganda. Men buni bir hidlab ko'rdi, qo'lingga ushlab. Hamma qo'rquvga yo'qolib ketadi. Na, bu kelbobo zo'r, kelbobo. Kelbobo liboy kuchsiz odamni kuchli qilib qo'yadi, baqvat qilib qo'yadi. Ko'proq hidlab qo'rquvga uchadi. Bu kellar jonda rohati-yu. Lekin, villani zo'rin topsana, opog'ay. Biz ham qolib, dam olsak bo'lmaydimi? Bo'lsa nima? Zo'r bo'lardi. Lekin, yoshlarga, ya'ni, sizlarga xalaqit bermasdik. Haqiqatan-mi? Bo'ldi endi, haddingizdan oshmanglar. Pulni oldinglar. Ketinglar. Bay bo. Opoyam jahli chiqarkanmi? Mayli, ketdik dugonajonlar. Yigitini visoliga oshiqmoqmi? Gapirma, gapirma. Liboy muammong bo'lsa, aloqalamiz. Liboy vaqtda aloqaga chiqavergan. Qani ketdik qizlar. Xo'p, rahmat. Yaxshi etvoling. Seni qarayu. Pulim yo'q deysan. Shunaqa villada yashaydi-yu, puli yo'qmish. Kelinglar bolam, kelinglar. Ovqat tayyor, issiq choy tayyor. Rahmat ajon. Aha. Hozir men kiyimlarimni almashtirib chiqay. Aha, hop. Boring. Ha? Bolam, tinchlikmi? Nimaga xafa ko'rinasan? Anu pulini bermasmish. O'zini puli o'zida turarmish. Ayolning puli erkak kishining puliga aralashsa, baraka yetarmish. Ish qilib miyamni rosa qotirdi-de. Ana xolos. Dodir bo'lsa ham nur yaxshiroq edi. Battar edi bundan, bilasiz-ku. Buku o'zimga gapiryapti. U internetga chiqib, polni shallaqilik qilardi-yu. To'g'ri aytasan, bola. Xullas o'zim ishlamasam bo'lmaydi shekilli. Lekin pulini qayerga bekitishini bilmayman. Balki onasiga olib borib berar. Ha? Abubti mayli, men ham borib kiyimni almashtirib olay. Xo'p, tez chiq. Ovqatlanamiz.
Azamatik? Ye. Mohira Turevna, u siz mi deysiz? Ha, men. Kim deb o'ylagandingiz? Shu, bilmadim, lekin juda ham ochilib ketibsiz. Seni qancha kutdim. Au, turimshiklarni qayerdan topdingiz? Bizlar kelishdi, yordam beramiz deb. Men ham ha dedim. Lekin juda zo'r ish bo'pti. Endi bir hafta mazza qilib dam olaman. O'zi rosa charchagandim. Bolajonim, sen dam olgin dedim-da, asalardek tinmading o'zini. Qurilish charchatib qo'ydi shekilli. Qurilish emas, uylanish charchatdi. Nimaga? Siz so'ramang. Men gapirmay Mohira To'rayamna. Dardim ichimda. Chidayapman. Sadi chiqmadi? Sadi? Ke ovqat yeymiz? Yemayman dedilar menga. Nega? O'g'lingiz arizlagan. Ko'yni nozikda. Bir ko'yni qolsa tamom. Isitish juda qiyin. Endi kelin. Biz ham ishlaganmiz. Erimizni ortida turib ko'p ishlarni qilganmiz. Kam ko'slarimizni qilganmiz. Lekin mana bu pul meniki deb biroq gapirmaganmiz. Topganimiz o'rtada bo'lgan. Shunaq qilib bolalarni katta qilganmizda. Qizim, er-xotin, qo'sh-ho'kiz degan gap bor. Bizda sal boshqacha tarbiya. Er-xotin emas. Erini o'zi ho'kiz derdilar dadam. Onamni bir simlarni ham ishlatmaganlar. Faqat dadam qilganlar ro'zg'orni. Hamma orzu-havasni dadamdan o'rganganmiz. Endi besh qo'l baravar emas-da. Hamma erkakning ham qo'lida pul bo'lavermaydi. Shunaqa paytda erga yordam berib, uni qo'llab-quvvatlash kerak ayol. Va ertaga rohatini ham ko'radi. Xo'p, men nima qilishim kerak oyi? Qizim, Sadiga bitta birorta biznes ochishga yordam bering. O'zi boshqarib yuradi. Siz uni foydasini olib yurasiz. Mana sizga eng yaxshi yo'l. O'zingizlar oilaviy biznesingizlar bo'ladi. Xo'p, o'ylab ko'rishim kerak. Yashang. O'ylang, ona qizim, o'ylang. Har bir buyuk erkakning ortida buyuk bir ayol turadi. Boring. Xo'jayiningiz chaqiring, ovqatlansin. Xo'p. Mohira To'rayamna, lekin sizdan kutmagandim. Sevgan odam hamma narsa qila olar ekan. Mohira To'rayamna, endi Zarifa Shokirovaga nima deymiz? Bilmayman. Ana bo'lmasam. Bo'ldi. Hech nimani o'ylama. Nima bo'lsa bo'lar ertaga degan qo'shiq bor-ku. Ishqilib, qidirib kelib qolmasmikan? Yo'q, bu yerni topa olmaydi. Telefonini o'chirib qo'y, tamam. Yaxshi fikr. Ana. Bo'ldi. Ani endi seni hech kim topa olmaydi. Lekin bu ahmoqlik. Bilaman, lekin menga boshqa chora qoldirmading. Java, boyani o'g'lim ishlab kelgan 100 ming qani? Nima qilasan? Bitta idea kelib qoldi. Mana. Joniklarim, men sizlarga bir narsa ko'rsataymi? Mana bu pulni o'g'lim qoramoyga botib, men uchun ishlab topib kelibdi.
onajon duo qiling dedi. To'g'risi ko'zimda yosh chiqib ketdi. Nahotki meni o'g'lim onasidan duo oladigan bo'pti. Bo'li bechara ertalab maktabga boradi. U yerdan chiqib ishga boradi. Halol mehnat qilib pul topyapti. Bolalarim ota mehriga zor edi. Java kelib otasidan ko'rmagan mehrni Javadan ko'ryapti. Imron? Bu yoqqa qaragin. Chop tez. Ha, oyi. Otingni bir quchoqlab qo'y. Ke o'g'lim. O'g'limni hunarga bergan mana dadasi bo'ladi. To'g'ri. Ajabmi? Ay endi, bekor yurmaydi. To'g'ri. Bola ko'chada yurmasi kerak bekorga. Hunarli bo'lish kerak. Bo'ldi endi. Xo'jayinim ko'p videoga tushkilari kelmaydi shunaqa. Mana ko'ryapsizlarmi? Bizni oila shunaqa. Axir, alhamdulillah. Boshimdan ne kunlar o'tdi. Buni faqatgina o'zim va Alloh biladi. Shunaqa yaxshi kunlarga kelgan ekanmiz, mana shunaqa yaxshi kunlarni sizlar bilan ulashmoqdamiz. Bo'ldi o'g'lim, bor xonangga, darsingni qil. Meni qornim ochdi, ovqat bormi? Rotim pishib yoqol, charchaganman. Uf. Yo, mo aktrisa sende, Monika. Shuncha aktrisalar bilan o'ynaganman, lekin sendagi hayotiy aktrisa gap yo'q lekin. Oy, men shunaqa tug'ilganman. Da. Kamal. Menga qara. Nima deydi bu bola, ha? Bilmayman, doda. Ayol kishi biladi buni, nima deyotganini. Xotining qani? Qattiq shamollagandi. Ketqizib yubordim. Bolaga yuqmasin dedim-da. Hozir bilasiz-ku, ko'ketal avjiga olgan. Ha, yosh qipsan. Xo'sh, endi buni tilini qaytadan topamiz, Komil. Doda, menimcha boshqa enaga topishimiz kerak. Bu, biz buni eplolmaymiz, doda. Ha, top, Komil. Top, yaxshilab qara. Men buni baqirishiga boshqa chidolmayman, jonimga tegdi. Doda, bir fikr keldi. Ha. Balkim, uyqu dori berarmiz, ha? Ha? Anu, siz doriz boru, o'shandan, to'rdan birini bersa, uxlaydi, qotadi. Keyin biz ham bemalol dam olib uxlab olamiz-da. Ha, doda, nima dedingiz? Aqling bormi seni? Ha, o'ldirib qo'yamiz-u bolani. Yo'q, astag'firlo deng, doda. Bolalar uchun emas u dori, kattalar uchun dori. Mayli, mayli. Keyin qara, Komil, baraka topgir. Shopir uyda, ovqatlanyapti. Bor, shu bilan doktorga olib borgin. Men ortiq chidolmayman. Xo'p bo'ladi. Xo'p bo'ladi. Qani ketdik. Menga qara. Dori berib qo'yma-ya.